Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube kuzatuvchilari. Oldindan uzr, bizning chiqishimiz sal qiyin bo'lib qoldi, boshqa ishlar ham ko'payib ketdi. Bir puli arzon, yengil qo'y kelib qoladi. Sizlarga ilindik, xudo xolasa mana shularni obzorini qilib beramiz. Yaqin bo'g'oz bular. Shunda 11 ta qo'yimiz bor. 11 ta. Bo'g'oz, yaqin bo'g'oz. Yaxshi suyaklari ham yoshlari. 2-chi, 3-chi, 4-chi qoringa bo'g'oz. Unday o'ngdan yelin solyapti. Ammo egasi bir oyda tug'ib bo'ladi deb berdi-yu, bir oy uzoq, 1,5 oyda xudo xolos tug'ib bo'ladi. Hammasi yaqin, hammasini bitta ko'rilgan. Yaxshi qo'ylar xudo xolosa. Ikki ham boshqa mash qo'ydi ham qonni ham katta. Bularda xudo xolasa obunachilar. Yoshi qanaqa Abdurahmon tog'a bularni? Yoshi 2-chi, 3-chi, 4-chi qoringa bo'g'oz bular hammasi. Yeb ichish hammasi zo'r. Yeb ichishi 2 kun bo'ldi mana sinovdan o'tdi, yaxshi yeb ichib turibdi. Obunachilar Abdurahmon tog'a qo'ylarni birinchi sinab, keyin sotuvga chiqaradilar. Arzon o'zi sotilib ketyapti, bu yerda anchadan beri chiqmaganimiz, qo'y ham chiqarmay qo'ydik. O'zi 5 ta 10 ta har kuni xaridor odam bor-da. Sotilib, nima bo'lib turibdi endi mana shu sal yaxshiroq bu qolgan uchun o'zimiz obunachilarga ilindik, to'g'risini. Mana bunaqa ko'klari ham bor, mana kashtani ham bor. Mana shu ko'kni ham yaxshi narsa, mana kashtan. Kashtani uzun, juda chiroyli qo'y ekan. Ko'zasi ham bor. Qo'ydik, qonni ham jaketda ikki tomonga tashagan. To'g'risini o'zimiz obunachilarga yelni ham yaqin. Yelin solyapti, qarang. Zo'r qo'y ekan. Bir haftada tug'iladi qo'yam. Xohlasa. Xohlasa yaxshi. Shu ko'k ham zo'r ekan, mana bu ham yelin solyapti, bu ham. Mana shu oq qo'yingiz ham chiroyli qo'y ekan. Oyoq qo'li uzun. Bu ham yaxshi. Ko'p. Hammasi yaxshi, xudo xolasa qo'ylar. Bularning narxini endi o'zimizni kanalda uncha qilib hali qilib o'tirmaymiz endi. Bularni ichida mana shu ko'k, mana shu kashtan hozir ushlaganim, mana shu qo'ylarni 6 milliondan tepada qo'yyapti bolalar. Mana bu ham qonnini ikki tomonga tashagan. Yelinni ko'rsa, ko'rinyaptimi? Yaqin. Juda yaqin bo'g'oz ekan. Mana shu qo'ylarni ham 6 million atrofida qo'yyapti. Biz uni qo'ymaymiz. Hammasini bir joyga oladigan obunachimiz bo'lsa, mana bo'g'ozligi, mana hammasi mana shu qo'y ham mana shu 2-3 kunda tug'adi mana shu. Hammasi o'ziga ko'rsating. Yelin mana shu qo'y ham yelin solyapti. Mana qorni ikki tomonga tashab. Ularning narxini qo'yinchi mana shu ko'klarni ham 6 dan tepada qo'yyapti. Hali biroq solishtirish mas'ul. Endi telefonda har xil ko'rinadi qo'yam. Kelib ko'rishsa, lakasilarni tashab beraverasiz. Tashab beramiz. Qo'ylar yaxshi xudo xolasa. Qo'ylarni yaxshiligidan o'zimizga obunachilarga ilindik. Xudo xolasa buni qimmat qo'ymaymiz. Buni puli yengil. Buni obunachilar sizlarga unaqa narx aytib o'zimiz bilan o'zimiz savdo qilmaymiz. 5,5 emas, uni pastida 5,5 dan. Hop. Bo'ladigani 5 million 300 dan kelib ko'ringlar. Yana bir hammasini bir joyga bo'lsa, dastlabkasi bizdan Toshkentgacha ag'a kelishilgan holda o'tib beradigan joyi bor. Hurmatli obunachilar, xayriga o'tib beradilar mana. Mana shu qora ham katta qo'ydi, mana shular ham 85 plus chiqadi. Mana shular ham shuna qo'ymas. Mana shu ham ikkazachi xudo xolasa, qonnini ikki tomonga tashab turibdi. Ko'rib turibsizlar, obunachilar. Chiroyli qo'ylar. Xo'p, nomeringizni qo'yib ketamiz. Xudo xolasa Murojaat qilishaveradi. Kimga nasib qilgan bo'lsa, yaxshi qo'ylar. Hammasi yaqin. Yana endi bundan beri obunachilar tez chiqishga harakat qilamiz. Ozgina uzilish bo'lib qoldi. Kanalimizga ham qo'ylar sotildi. Sotildi-yu, ularni ola olmadik, to'g'risini. Yangi partiyalar mana ular.
Bor qo'ylar. Telefon qilaverasizlar. Bundan tashqari bu tomonlarda qo'chqonlar ham bor, ona bolalar ham bor, hammasidan bor. Tuqqanlar bor bunda. Ha? Tuqqan qo'ylaringiz ham bor. Qo'llari ham bor. Aha. Ona bolalar ham bor. Hozir videoga qo'shib ketamiz. O'sha ona bolalarni ham murojaat qilaverasizlar obunachilar. Shu kimga ona bola qo'y kerak bo'lsa. Ha, telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa.